بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله تعالى تراويح كيشلرنا جمعة أقشامنا هممزجا مبارك بات أيلسن تراويح كيشلردا جمعة أقشاملردا va'da qilingan savoblardan Alloh hammamizni bahramand aylasin. Ahzob surasi payg'ambar alayhi salatu vasallamni holatlari, u kishining boshlaridan o'tgan voqea va hodisalar, payg'ambar alayhi salatu vasallamni boshlaridan o'tgan eng qiyin voqea hodisa Ahzob g'azotini o'z ichiga oladi. Ahzob g'azoti o'z aksini topadi. Ahzob g'azoti Madinai Munavvarani 6 hijriy yilda butun arablar o'rab oladilar. Ahzob degan o'zi guruhlar, toifalar, barcha toifalar birlashib Madinai Munavvarani o'rab olib, islomga nuqta qo'ymoqchi bo'ladilar. Salmon Forsiyni fikrlari bilan, u kishining tashabbuslari bilan Madinaning yassi taraflari xandaq bilan o'raladi, ya'ni akob qoziladi. Shunaqa chuqurligiki, undan ot sakray olmaydi, yoki unga ot tushsa qaytib chiqa olmaydi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam va u kishi bilan bo'lgan ixlosli sahobalar sonlari 1000 taga ham bormasdi. Ammo mushriklar, butun jamlangan qabilalar soni 10 mingdan ortiqroq edi. Alloh taoloning izni inoyati bilan bu jamlanish to'qnashuvsiz, jangsiz nihoyasiga yetadi. Alloh taolo shamol yuborib, bir kechqurunda ularni tum-taraqay qiladi. Ularni xaymalarini tang tomiri bilan qo'parib tashlaydi. Ularni qalblariga Alloh qo'rquv soladi va ular kelisha olmasdan qaytib, hammalari nima bo'ladilar? Tarqalib uylariga, qabilalariga qaytadilar. O'shandan e'tiboran Makka fathiga qadam bo'ladi, musulmonlar oldinga qarab yana qadam bosa beradilar. Mana shularni Alloh taolo tugatib, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir va zakarallaha kathiran deb marhamat qiladi. Bu hammamiz uchun, har birimiz uchun, har bir zamon uchun, qiyomatgacha keladigan bashariyat uchun saodatmandlik kaliti. Laqad, bu yerga lom-lomi ta'kid deyiladi arab tilida. Qod esa ish harakatni yanada ta'kidlovchi omil hisoblanadi. Bundan lomdan keyin nima bor? Vallohi degan qasam bor. Ya'ni Allohga qasamki, Alloh o'zi o'ziga qasam ichyapti. Allohga qasamki, payg'ambar alayhi salatu vassalomda sizlar uchun o'rnak, namuna, andoza bor. Sizlarni hayot andozalaringiz, sizlarni hayot o'rnaklaringiz, sizlarni me'yoringiz va sizlarni eng katta mezoningiz payg'ambar alayhi salatu vassalom. Agar sizlar Alloh va oxirat kunini umidida bo'lsangiz, Alloh va oxirat kuni ishonchida bo'lsangiz. Har birimiz, har bir mu'min musulmon albatta Allohga ishonadi. Qalbida eng katta e'tiqodi Alloh subhanahu va taologa. Har bir mu'min musulmon gapirarkan, qadam qo'yarkan, xulosa chiqararkan oxiratdagi hisob kitobni o'ylaydi. Ana shunday odamlar uchun payg'ambar alayhi salatu vasallam al-mizan al-akbar. Hazrati Rasululloh eng katta, eng ulug'vor tarozi. Payg'ambar alayhissalom namuna, payg'ambar alayhissalom andoza. Ummu Sulaym degan bir sahobiya tunning boshida Alloh taoloning marhamati bilan farzand dunyoga keltirdi. Ya'ni yengil bo'ldi. Bola yig'lardi. Eri boshqa bir xonadan bolanga sut ber Ummu Sulaym derdi. Chaqaloqqa, hozir tug'ilgan bolaga. Beryapman derdi. Yana ovutardi. Bola chinqirardi.
Hoy ayol bolaga sut ber, beryapman derdi. Hozir derdi. Bolasini avrab, bomdod namozigacha avrab chiqdi. Hech narsa bermasdan. Hozir tug'ilgan chaqaloq ayol dunyoga bolasini keltirdi. Endi bu narsa bizni xayolimizdan tashqarida. Biz buni tasavvur ham qila olmaymiz hatto. Bomdodgacha bolani, chaqaloqni, go'dakni avrab chiqdi. Bomdod namozi bo'lganda chaqaloqni yurgaklab Masjidun Nabaviyga olib chiqdi. Payg'ambar alayhissalomni oldilariga olib keldi. Yo Rasululloh dedi. Shu kecha farzandlik bo'ldim. Haqqiga duo qiling. Og'iz so'lagingizdan buni og'ziga tomdiring. Xurmo chaynab buni tanglayini ko'taring. Toyinki bolamni ichiga kirgan bu dunyodagi ilk ne'mat sizning og'iz so'lagingiz bo'lsa. Ana Payg'ambar alayhissalom biz uchun namuna, biz uchun andoza, biz uchun hayot me'yori. Anas ibn Molikning onalari Payg'ambar alayhissalotu vassalomni vaqti-vaqti bilan uylarida mehmon qilardilar. Bir kuni Payg'ambar alayhissalom bordilar, Anas ibn Molikning uylariga, xonadonlariga kirdilar va u kishini onalardan so'radilar. Yegulik biror narsang bormi dedilar. Ya Rasululloh dedi, ota-onam sizga fido bo'lsin. Hozir ozgina mizg'ib oling, yegulik narsa sizga tayyorlayman. Payg'ambar alayhissalom Ummu Sulaymni joyiga cho'zildilar. O'sha ayolni joyiga cho'zildilar. Bir payt uyg'onsalar, Ummu Sulaym bu ayol Anas ibn Molikni onasi Payg'ambar alayhissalomni boshlari ustiga turibdi. Qo'liga tig'lik Qamish. Payg'ambar alayhissalom aytdilar, nima qilyapsan? Yo Rasululloh, peshonangizdan gavhar va durga o'xshagan terlar chiqayotganini ko'rdim. Marjonday terlar. Uni sekin-sekin sidirib olib, kumushdan bo'lgan juljul idishchaga, shkatulkaga olib qo'yayotgandim. Nima qilasan? Bolalarimni boshlariga surtaman. Payg'ambar alayhissalotu vassalomning nurlari va tabarruk terlari bilan barakotlansin deb Ummu Sulaym javob berdilar. Payg'ambar alayhissalotu vassalomni oldilariga Anas ibn Molikning onalari 10 yoshar Anasni keltirib berdilar. Yo Rasululloh dedilar. Rasul akram alayhissalom 53 yoshda. Yo Rasululloh. Bu Huvaydi mukanas. Bu Anas sizga xizmatkorcha bo'lsin, cho'richa bo'lsin, sizni xizmatingizda bo'lsin. Buni haqqiga siz duo qiling. Alloh umriga, moliga, rizqiga baraka bersin. Anas ibn Molik aytadilar, onamni shu ko'rsatmalari bilan Payg'ambar alayhissalotu vassalomga xadamtu ashra sinin, 10 yil Payg'ambar alayhissalom vafot qilganlarigacha xizmat qildim dedilar. Xizmatda duo uchun Alloh Anasga umridan berdi. 120 yil yashadilar. Ba'zi rivoyatda 100 yil. Anas ibn Molikni xurmolari, daraxtlari, hosillari yilda 2 marta hosil berardi. Hamaniki 1 marta hosil beradi. Anas ibn Molik vafot qilganlarida qabrlari atrofida deydilar tobiinlar 120 ta farzand, nevera va aviralarini sanadik. Faqat farzand, nevera, avera qabrni atrofida 120 ta deydilar. Bu bilan Alloh taolo Qur'oni Karimning Ahzob surasida nima demoqchi? Payg'ambar alayhi salatu va salomga go'zal o'rnak va andoza bor. Demak, bizlar insoniyat o'ziga tarbiya mayog'ini qilish kerak. Har bir odam o'zi ziyoli bo'la olmaydi. Har bir odam hayot yo'lini o'zi o'ziga belgilay olmaydi. Olimlarimiz aytadilar, agar jamiyatda 1% hur fikrli, oydin, aqlli odamlar bo'lsa, u jamiyat dunyodagi eng farovon jamiyat bo'ladi dedilar. 1% 99% odam ergashadi. 1% odam agar ergashtiruvchi bo'lsa,
o'sha jamiyat farog'at va saodat baxtiyorlar jamoati va jamiyati bo'ladi deb olimlar aytgan ekanlar. Demak, bizning 99%imiz o'zimizga shaxsiy yo'l, o'zimizga shaxsiy hayot yarata olmaymizmi? Demak, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Payg'ambar alayhi salom bizlarga o'rnak. O'sha kishiga qarab ergashmoqimiz. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning merosxo'rlari borlar, u ham bo'lsa olimlar, al-ulama va rasatul anbiya, olimlar payg'ambarlarni merosxo'rlari, solih olimlarga qarab ergashmoqimiz. Avzoiy bilan Harunur Rashidni aytdik. Bir kuni Harunur Rashid Avzoiy tahorat qilayotganlarida qo'llariga suv quyayotgandi. Shunda Avzoiy: "Ey Amirul Mu'minin, meni uyaltirmang. Odamlarni oldiga meni qo'limga suv quymang." deganda: "Ey Abu Amr al-Avzoiy, bu men uchun sharaf, farzandlar uchun tarbiyadir. Bu men uchun sharaf, olimni qo'liga suv quyish men uchun sharaf, farzandlarim uchun tarbiyadir." Harunur Rashid farzandlarini bir olimga beradilar, muaddib tarbiyachiga beradilar. Bir kuni qarasalar, farzandlari muaddibning qo'liga suv quyyapti. Qarab turdilar. Farzandlari uning qo'liga suv quydi. Keyin obdastani uning qo'lidan olib, o'z oyoqlarini, endi oyog'ini yuvdi. Harunur Rashid aytadi: "Ey ustoz, bu bolam qo'lingizga suv quydimi? Oyog'ingizga ham quysin. Nega deganda, kibri sinsin. Zamon Abu Jahli bo'lmasin. Zamon Abu Lahabi bo'lmasin. Badr chuquriga tushib ketadi, oxiri xarob bo'ladi" deb aytgan ekanlar. Shuning uchun tarbiya bobida eng katta ishlardan deydilar, bolalarimizni ahli xayrga oshno qilish, ahli haqqa oshno qilish, ahli sulukka oshno qilish. Bepir marauki darbimoni harchand tu iskandari zamoni. Pirsiz, ustozsiz, peshvosiz yurmagin. Garchi zamonning iskandari, zamonning eng oldi bo'lsang ham o'rnaksiz, namunasiz yurmagin" deb Mahmud Pahlaviy aytgan ekanlar. Lekin zamon oxir bo'lsa, moddiyat ma'naviyatdan ustun bo'lsa, farzandlarimizni tarbiyalarining buzilishligiga o'zimiz sabab bo'lamiz. Ularga biror bir andoza, ularga biror bir namuna tanlab bermaymiz. Farzandimiz ko'z o'ngida, uning aqliga, uning zehniga hamma andoza va namunalarni yer bilan yakson qilamiz. O'zidan bir iloh peshvo yasaymiz, lekin uning aqli bunga yetadi yo yetmaydi. Ba'zida eshitib qolamiz: farzandlar, hozir jamiyatda bu gap ko'p tarqalyapti, o'qituvchilarni hurmat qilmaydi. Farzandlar o'qituvchisini so'kadi, o'qituvchisiga qo'l ko'taradi. Ota-onalar kelib bemalol farzand oldida, o'quvchi oldida o'qituvchilarni yer bilan yakson qiladilar. Sudga beradilar, mahkamaga tortadilar va hokazo. U boladan keyin nima bo'ladi? Farzandlari oila dasturxoniga o'tirgan paytlarda farzandlari bilan hech kimni hurmatga sazovor qildirmaydilar. "Faloncha imom, kim bo'libdi imom?" deydilar. "Kim bo'libdi u? Hech kim masu. Bilamiz uni. Ularni ko'pisi o'g'irlik qiladi" deydilar. Demak, farzand ko'z oldidan, aqlidan imom degan nima tushdi? Imom degan peshvo, qudva tushdi. Xo'p, o'qituvchi, o'qituvchingni bir tinga olmayman. Kerak bo'lsa ertaga borib sharmandasini chiqaraman, rasvosini chiqaraman. O'qituvchi ham ketdi. Boy badavlat odam, puldor odam, tadbirkor, Alloh taolo bergan odam. Bu puldorligi bir shubhasi bor. Yo o'g'irlik qiladi, yo narkotik moddalar bilan shug'ullanadi, yoki bir gapi bor, ya'ni pokiza emas. Namuna va andozaga
yaramaydi. Ko'rdingizmi uni? Shunday degan yo'q. Demak, na ma'naviy peshvo qoldi. Na muallim peshvo qoldi. Na moddiy tadbirkor peshvo qoldi. O'g'lim, senga yetari yo'q. Katta odam bo'lishing kerak. Baquvvat odam bo'lishing kerak. U bo'lish kerak, bu bo'lish kerak. Cho'qqiga chiqishing kerak. Lekin cho'qqiga chiqish uchun ip kerak. Tashlaydigan arqon va ilgak kerak. Ilgak yo'q. Ilgak yo'q. Ilgak ilinadigan barcha joylarni buzib bo'lganlar. Ilgak pirga ilinadi. Ilgak olimga ilinadi. Ilgak ulug' tadbirkorga, pokiza tijorat sohibiga ilinadi. Lekin ilgak iladigan joylar yo'q. Cho'qqi bor, ip bor, ilgak bor, qo'liga berganmiz. Otadi, ilinadigan joy yo'q. Chunki uning ko'z oldida hech kim qolmagan. Bularni barchasini barbod qilgan fahmu farosatsiz ota-onalar. Ana endi bir umr ilgagini yuqoriga tashlash bilan ovora bo'lib yuradi. Na bir unga namuna bor, na andoza bor va oqibat hech kim bo'lmaydi u bola. Nima uchun? Chunki u hech kimni tan olmaydi. Hech kimni tan olmagan odam bu dunyoda hech kim bo'lmaydi. Alloh taolo bekorga laqad demayapti. Vallohi Allohga qasamki payg'ambar sizlar uchun andozadir. O'qinglar, o'rganinglar. Payg'ambarga ergashuvchilar sizlar uchun andoza va namunadir. Har vaqt toyki hayotdagi andoza va namunalarni yiqitsak hech kim va hech narsa bo'lmaymiz. Shuning uchun bugun farzandlarimiz nasihatni olmaydilar. Men o'z hayot yo'limni o'zim hal qilaman. Menga hech kim gap o'rgatishi kerak emas dedilar. Nega? Yoshligidan shunga o'rgatganmiz. Sen hech kimdan kam emassan, ulug'san, buyuksan, lekin cho'ntagingga mirring ham yo'q. Na kalla, na kissa, hech narsa yo'q, lekin akam buyuk odamda. Bu albatta kulgili va yig'laguli bu. Har birimizni qalbimizni tagida shu bordir. Azhadun nasi bil ilmi ahluhu deyishadi. Olimga eng bee'tibor odam uning yaqinlari bo'ladi. Imom al-Buxoriy rahimahulloh bee'tiborlik qildik, e'tibor bermadik. Chiqdilar, turdilar, ketdilar Samarqand. Ana ikkita tumanni obod qilib yotibdilar. Minglab sayyohlar kelyapti. Mahrum bo'ldik. Nima uchun? Tan olmadik, namuna andozani ko'ra olmadik, oqibat mahrum bo'ldik. Va xuddi shuningdek mehmonlar hozir kelyapti turli atrofdan. Burhoniddin Sadru Shariyani qabrlari qayerda? Ubaydulloh ibn Mas'udni qabrlari qayerda? Falonni qabri qayerda? Hech narsani bilmaymiz. Go'yoki aytamiz, men ulardan ko'ra zo'rroqman. Ana men borman. To'g'ri, siz zo'rsiz, lekin sizdan zo'rroqlar bor. Xuddi shuningdek, barcha sohada shunday. Masalan, oddiy meditsinada borib, bir vrachdan so'rasangiz, dardingizni, tashxisini, davosini hammasiga o'zi tashxis qo'yadi. Hammasiga o'zi dori yozadi. Bu masalani sizdan zo'rroq, yaxshiroq, chuqurroq bilguvchi odam bormi desa, endi unaqa odam qolmadi oz dedi. Ya'ni unaqa odam qolmadi endi dedi. Ya'ni o'zidan boshqani ko'ra olmaydi. Nima uchun? Ko'radigan ko'z qilmaganmiz. Uni ko'zini, nurini biz baquvvat qilib, asrlarni o'tadigan devorlardan oshadigan ko'z qilmaganmiz. Farzandlarimizni namunalar borligini farzandlarimizga uqtirishimiz kerak. Farzandlarimizni kamtarin, mutavozilikka o'rgatishimiz kerak. Daraxt qancha mevali bo'lsa, shuncha shoxi bukiladi. Ozgina ilm o'qiganda darrov havolanib, ozgina mol-u dunyo kelganda darrov tumshug'i ko'tariladigan odam bo'lsa, undan hech narsa chiqmaydi. O'zidan ku chiqmaydi. Farzandu zurriyot ham pastga qarab qulab ketaveradi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sizlarda Rasuli Akram alayhi salom uchun andoza va namuna bor. Kimiki payg'ambarning yo'lidan boradigan bo'lsa, bu andoza va namunalarni
toji sar qilmog'i darkor. Farzandimiz ulug' bo'lishini istasak, kelgusi avlod tog'ning yanada cho'qqirog'iga chiqishni istasak, ularga osiladigan, bog'lanadigan hayot tajribasidan o'tgan mukammal odamlarni ko'z o'nglarida gavdalanishtirishimiz kerak. O'g'lim, u sendan ko'ra kuchliroq, ilmliroq, savodliroq, imkoniyatliroq. Unga qarab intilgin, uning hayot yo'lidan o'rgangin deb unga shuni qo'yishimiz kerak. Hamisha biz va farzandlarimiz hali men mukammal bo'lishim kerak. Hali men oldinga qarab intilishim kerak. Hali men yana ilm olishim kerak. Hali men yana o'rganishim kerak. Borishim kerak, borishim kerak degan fikr hamisha bizni qalb va qolabimiz jasadimizda singmog'i darkor bo'ladi. Alloh taolo hammamizni go'zal odob, chiroyli axloqlar bilan o'zi siylasin. Hayotimizga o'rnak, namuna bo'ladiganlarni iloho bizlarga peshvo qilsin. Zabardast mudarrislar, muallimlarga bizlarni shogird qilsin. Bizdan keyin keladigan avlod ham iloho kamtarin, mutavozi hayot yo'lini ulug'lar yo'li bilan birga tanlaydiganlardan, bog'laydiganlardan bo'lmoqliklarini nasibu muyassar aylasin. Va sallallohu ala xayri xalqihi Muhammadin va alihi va sahbihi va sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Vassalatu vassalamu ala xayri xalqihi Muhammadin alayhi va ala alihi va ashabihi afdalus salatu va tammut taslim. Ammo ba'd, assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Alloh taolo fazilatli kunlarni hammamizga muborak botaylab, ro'zalarimizni inshaalloh va barcha ibodatlarimizni, tarovihlarimizni dargohida husnul qabul aylagan bo'lsin. Qorakamiz kecha Luqmon surasini o'qib nihoyasiga yetkazdilar. Bugun Sajda surasini tilovat qiladilar. Sajda, bilamiz kim, shariatimizdagi eng ulug'langan ibodatlardan, eng ulug'langan ko'rinishlardan. Payg'ambarimiz alayhi salatu vassalom aytadilar kim, aqrabu ma yakunu al-abdu min robbihi fa huwa sajid. Bandani Xudoy taologa eng yaqin maqomi sajda maqomi deydilar. Fa qominun an yustajaba lakum. Sajda paytidagi duolar ijobatga yaqin deydilar. Shuning uchun sajda paytida ko'p mu'min musulmonlar duo qiladilar. Farz namozlarda bizlar subhana robbiyal a'la deymiz. Boshqa namozlarda ham shu zikrni qilamiz. Lekin inshaalloh sajda uzoqroq bo'lib duolar qilishlik mustahab hisoblanadi. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasanatan va qina azabannor. Mana shunga o'xshagan Qur'oniy duolarni sajdada qilsak maqsadga muvofiq bo'ladi. Robbimizga eng yaqin maqomda Robbimiz duoyimizni qabul qiladi. Payg'ambar alayhi salatu vassalomning ham Robbilariga eng yaqin maqomlari sajda maqomi, shafoatul kubro, ummat bilan Alloh o'rtasiga payg'ambar alayhi salom tushganda payg'ambarimiz alayhi salom arshning ostonasiga borib sajda qiladilar. Fayuftahu liyal mahamid ma kuntu uhsinuhu min qabl. Shunday duolarni Alloh menga ilhom beradiki, dunyoda u duolarni bilmasdim. Payg'ambar alayhi salatu va salom ummatlariga shafoat qilish uchun arshning ostonasiga uzoq sajda qiladilar. Hatto ilohiy nido, rabboni mujda keladi. Irfa ra'sak ya Muhammad wasal tu'ta washfa tushaffa. Ey Muhammad alayhi salatu va salom, boshingizni ko'taring. Sajdadan boshingizni ko'taring. Allohdan so'rang. So'raganingizni Alloh beradi. Shafoat istasangiz, Alloh taolo sizni shafoatchi qilib qo'yadi degan ilohiy nido keladi. Payg'ambar alayhi salatu va salom ummatning kabira gunohga qo'l urganlariga shafoat qiladilar. Ularni jannatga kirishlariga inshaalloh sabab bo'ladilar.
Bandaning eng katta maqomi bu sajda maqom. Alloh taolo Qur'oni Karimdagi birinchi oyati, birinchi xitobi Iqro. O'qigin. Ilm olgin. Iqro. Bismi robbikallazi xalaq. Ey Muhammad alayhi salom, seni yaratgan Robbing nomi bilan o'qigin. Ilm olgin. Sura Karimaning oxirida esa wasjud waqtarib. Sajda qilgin. Robbingga yaqin bo'lgin. O'qigin, ilm olgin, ko'tarilgin. Lekin haddingni bilgin. Bu ilming, bu rivojlanishing, bu ulug'vorliging sajda bilan bo'lsin. Sajda qilgin, Robbingga yaqin bo'lgin deb Alloh taolo Qur'oni Karimning birinchi nozil qilgan surasida aytadi. Demak, sajda bizni Alloh taologa yaqin qiladigan eng ulug' eng sharafli maqom hisoblanadi. Mu'minlar Alloh taolo zikr qilinganida sajda qiladilar. O'zlarini yuz tuban sajdaga tashlaydilar. Alloh taologa tasbih aytib, uni zikr qiladilar. Hargiz kibr qilmaydilar. Sajda qilmaydigan odam mutakabbir odam deb Alloh marhamat qiladi. Undan keyin Ahzob surasini qorakamiz inshaalloh tilovat qiladilar. Biz siz inshaalloh mana shu muborak suraning tilovatiga somi bo'lib eshitamiz. Qanday buyuk sura? Al Ahzab mal Ahzab. Qanday ham ulug' sura? Qanday buyuk sura? Ahzob surasi payg'ambar alayhi salatu vasallamning hayotlariga bag'ishlangan sura. Payg'ambar alayhi salamning kunlarini, kundalik hayotlarini ochib bergan sura. Ahzob surasi buyuk sura. Buni o'qigan odam har bir oyatida payg'ambarni siymolarini ko'radi. Innalloha va malaikatahu yusalluna alannabiy ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima. Aynan mana shu surada Alloh nafaqat bizsiz, Alloh va farishtalar payg'ambar alayhi salomga salavot aytadilar. Ey mu'min musulmonlar, payg'ambar alayhi salomga salavot aytib, u kishini haqlariga duo qiling deb Alloh marhamat qiladi. Undan keyin Sabo surasi, Sabo bu qavm, Sabo malikasi Bilqis, o'sha Sabo va uning qavmi to'g'risida Sulaymon alayhi salatu vasallam to'g'rilaridagi qissalarni o'z ichiga olgan muborak surani tilovat qiladilar. Undan keyin Fotir surasi. Fotir monandsiz, o'xshashsiz yaratguvchi zot. Alloh Fatirus samawati wal ard. Zamin va zamonni yaratguvchi zot. Monandsiz yaratadi. O'xshashsiz yaratadi. Andozasiz yaratadi. Alloh Fotir, ya'ni hech narsaga qaramasdan ilk yaratguvchi, o'xshashsiz yaratguvchi zot degan Alloh taoloning go'zal nomi chiroyli sifati bilan boshlangan sura inshaalloh keyin tilovat qilinadi. Bu suralarni tilovati insonni g'aybga safar qildiradi. Bu suralarni tilovati insonni moziga, tarix qariga sayr qildiradi. Bu suralarning tilovati odamni payg'ambar alayhi salatu vasallamning zamonlariga Hazrat Risolat sohibi bilan Madina ko'chalariga sayr qildiradi. Eng ulug' amal, eng buyuk amal sajda ekanligini Robbim Parvardigor uqtiradi. Olimlar aytadilarki, ba'zilar sajdadan maqsad qilinadigan sajda. Ba'zilar aytadilarki, sajdadan maqsad namoz. Wasjud waqtarib, namoz o'qigin, Robbingga yaqin bo'lgin. Aytishadi, bu dunyoda hozir javoblar abqari, dohiyu daholar bisyor bo'lgan. Ilm o'qish, izlanish, ustoz ko'rish, aql va farosatning samarasi o'laroq bu dunyo ko'p buyuklarni ko'rgan. Aytishadiki, Harun ar-Rashid zamonida u kishining imomlari Abu Amr al-Avzoiy bo'lgan, katta qori, juda katta yirik namoyanda Abu Amr al-Avzoiy. Bir kuni Harun ar-Rashid shom namozi yaqinlashganda Avzoiy aytadilarki, Amir al-Mu'minin, ey amirim, shom vaqti yaqinlashdi. Shunda Harun ar-Rashid va saroy ayonlari turishadi-yu, namozga saf tortayotgan paytlarida
Harunur Rashid avzoyini quloqlariga pichirlaydi. Aytdi: "Ey imom, mulk, saroy, davlat ishlari bisyor. Namozni sal qisqa qilsangiz, sal yengillatsangiz, ishimiz ko'p. Buncha namoz yo'qsa davlat ishini kim qiladi?" dedi. Avzoy aytadilar: "Bosh ustiga amirim, sizni so'zingiz tilla suvi bilan yoziladi. Toji sar." Namozga o'tadilar, shom namoziga. Birinchi rakatda alhamni o'qiydilar. Valaddallin. Undan keyin Ahzob surasidan bir oyatni tilovat qiladilar. Robbana innana ata'na sadatana va kubara'ana fa adalluna sabila. Ma'nosi: "Robbimiz, ya Allohim, biz kattalarimiz, peshvolarimizga ergashgandik, yo'limizni yo'qotib qo'ydilar. Bizni sargardon qilib zalolatga boshladilar." Allohu akbar deydilar. Ikkinchi rakatga valaddallin degandan keyin undan keyingi oyat bor. Robbana i'tihim dhi'fayn minal azab wal'anhum la'nan kabira. Parvardigoro, shu qilmishlari sabab ularga ikki karra azob bergin. Bizni ham o'zlarini ham azoblarini ularni gardanlariga yuklagin. Katta la'natinga ularni giriftor qilgin. Allohu akbar. Oyat bu Ahzob surasida kelgan. Namoz bilan durust bo'ladi. Ikkinchi rakatni tugatib, uchinchi rakat shomni ham tugatib, assalomu alaykum va rahmatulloh, assalomu alaykum va rahmatulloh, astag'firulloh, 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 allohumma antas salam va minkas salam, taborakta ya zal jalali val ikrom deb duo qiladilar. Harunur Rashid joylaridan turib, Abu Amrul Avzoini peshanalaridan o'pib, biz unaqalardan emasmiz. Ey imom, xohlaganingizni o'qing. Bizga ilohiy rahmatni olib bering. Ilohiy la'natga bizni ko'mmang. Iltimos sizdan deb iltijo qilgan ekan. Shuning uchun qora akamizdan so'raymiz, xohlagancha o'qisanlar. Biz inshaalloh ilohiy rahmat bilan bizni nima qilsinlar? Bahramand qilsinlar. Er talabgacha o'qisalar ham biz tayyormiz. Faqat ilohiy marhamatga bizni sazovor qilsalar inshaalloh yetgani. Alloh taolo hammamizga kuch quvvat, g'ayratu shujoat, aqlu idrok, fahmu farosat, ilmi nafi' va ilmi ladun bersin. Amin va rabbul olamin.